Endi esa bevosita biz o'tirgan spikerlarimizga murojaat qilamiz. Shahlo opa, siz bizni doimiy spikerimizsiz. Innovatsion rivojlanish vazir o'rinbosari Shahlo Turdiqulova. Sizga beradigan savolim, siz o'zingiz olimasiz. Bugun olima ayollar soni qancha O'zbekistonda? Ular oshib boryaptimi? Ular uchun yaratilgan sharoitlar qanday? Shu haqda ma'lumot bering. Assalomu alaykum. Olima ayollarga kelsak, hozir umuman olimlarimiz jamiyati 31 ming nafarga yetdi. Shunda ayollarni o'rida 48% topgan. Bu yaxshi, juda yaxshi pokazatel ha, va xalqaro indekslarda biz juda yaxshi o'rinda turamiz shu reyting bo'yicha. Lekin buni boshqa tomondan qarasak, mana boshqaruvda ayollarni soni shu o'rta pog'onada, past pog'onada ayollarimiz ko'p. Lekin teparoqqa chiqsak, mana fanlar doktorlarni misolida olsak 25%. Akademiklar atigi 5ta akademik ayolimiz bor. Rektorlar 3tagina rektorimiz bor. Institut direktorlar 5ta institut direktor. Shunda biz innovatsiya vazirligining rolini nimada ko'ryapmiz? Shu bizani ayollarni, olim ayollarni liderligini ko'tarishimiz kerak. Shunda biz lekin yana mana biz loyihalarni moliyalashtiramiz. Loyihalarni ham qarasak, 20% loyihalarni ayollar boshqaradi. Juda ham past, bu juda ham past deb o'ylaymiz va biz har yili mart oyida alohida olima ayol tanlovini e'lon qilamiz. Shunda faqat olima ayollar tomonidan boshqariladigan loyihalarni qabul qilamiz va undan tashqari biz bu yildan boshlab mana 100ta olima ayollarni o'rta pog'onadagi zaf kafedralar bor, loyihalarni rahbarlar, ularni alohida o'qitdik shu lider innovatsion menejmentga. Davlat boshqaruv akademiya tomonidan biz birgalikda o'qish tashkil etdik va yana startaplarda ham, startaplarni ham olsak 20%. Shu biz 20-25%dan chiqib keta olmaymiz, lekin men o'ylayman, startaplarda ham bu yildan boshlab ayollar biznesga birinchi qadam degan tanlovni e'lon qilganmiz. 170 ta startap zayavkalar keldi. Bular hozir tanlov jarayonida va shular bilan biz o'ylaymiz, shu ayollarni biz faolligini oshiramiz va shunaqa ishlar olib borilyapti, lekin umumiy pokazatellarimiz juda ham yaxshi bo'lib, yaxshi pog'onaga ko'tarildi oxirgi yillarda. Rahmat sizga, Shahlo opa.